Assalomu alaykum. Buxoro shahridanmiz. Instagram tarmoqlari orqali Baby Marine reklamasini ko'rganimizdan keyin shuni olishga qaror qildik. Chunki farzandlarimning ijasi bor edi, keyin kechalari tishini g'ichirlatar edi. Ertalablari ovqatlanmas edi-da, appetiti yaxshi emas edi. Keyin shuni olishga qaror qildik, natijasini ko'rdik, xudoga shukr. Qanday natijalarga erishdingiz? Ishtahasi ochilgan, kechalarni tushini ko'rdim. Keyin bo'yni ham o'stiradigan nimasi bor ekan. Kechalarni tushganini ko'rdim dedingiz-a hozir. Axlatini nima qilganda kuzatib bordim. Keyin tushganini ko'rdim. Foydasi bor ekan. Yana o'sha uchun olishni davom ettiryapman. Mana sizga o'xshagan yosh onalar nimaga aynan Baby Marine mahsulotini tanlash kerak? Aqlni oshiradi deyishgan, immunitetni oshiradi deyilgani uchun shuni olishga nima qildik? Qaror qildik. Вам нравится Baby Marine? А чем нравится именно? Какой там вкус? Нормальный. Нормальный? Не вкусный? Вкусный. Вкусный? А сколько раз вы пьете Baby Marine? Целый день. Целый день? Ух ты! А сколько нужно выпить Baby Marine, чтобы стать самой сильной? Два раза в день. По два раза. Ложки. Два раза ложки. Молодец. Baby Marine супер. Молодцы.